Alo. Alo, assalomu alaykum. Biz BJ Group kompaniyasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Yaxshimisiz? Siz yaxshi ishlayapsizlarmi? Yuqori hosil fermer xo'jaligiga Biogutten hamda gumatkali mahsulotlarimizdan olgandingiz. Mana shu g'alla maydonlaringizni oziqlantirib keyin masalan effektlari bo'ldi oziqlantirganingizdan keyin natijalari qanaqa? Efekt o'tgan ish bo'ldi. Shundan beri suv qo'yolganim yo'q deb suv qo'yyapman. Bir marta Aha. suv qo'ydim, bir emtimi. Aha. Bunday holatda haligi o'zi biz endi buni ichida yurgan odammiz va qachon bor o'zgarishni o'zgargan singari effektini bildirdi. Lekin hali darajasini endi ko'ramiz. Ha, xudo xohlasa mana shu ko'chatni rivojlanish bor masalan. Albatta. Holatni o'zgardi. Bo'ldi. Mana shu tuplanish fazasini o'sha oxirida sepganingizdek, mana shu fazalarda o'ziga yarasha masalan rivojlanish fazalaridagi o'zgarishlarni so'rab bilib, qo'ng'iroqlar qilib turamiz siz bilan bog'lanib. Mana shu raqamimizni saqlab qo'ying. Biz bilan qanaqa savollar bo'lsa, qayta bog'lanib, mana shu raqamlar orqali biz bilan gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Bitta menga ma'lumot kerak. İkinci oziqlantirishi bor, albatta. İkinci marta oziqlantirish. Tarif me'yori qancha ekan? Xo'p, ikkinchi marta oziqlantirishni sarf me'yori naychalash fazasida davom etadi. Naychalash fazasi ketayotgan muddatda 1 litr biogutten, 2 litr gumatkalini 300 litr suvga aralashtiramizda, bargidan suspenziya holatida oziqlantiramiz g'alla maydonini. Bir xilda. Har gektariga 1 litr biogutten, 2 litr gumatkali, 300 litr suvga aralashtirilgan holatda. Suspenziya qilib beramiz. O'z vaqtida oziqlantirishlarni davom ettiramiz. Aka, effektlarini ko'rasiz. Xudo xolasa hosillaringizga Alloh baraka bersin. Salomat bo'ling. Biz bilan mana shu raqamlar orqali bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Bo'ldi, aytganingiz ketdi. Xo'p, rahmat. Yaxshi ishlab oling. Salomat bo'ling. Ularga ham. Xo'p.